Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimdagi Razbek va biz sizlar bilan Razbek o'z kanalida ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Orqamda esa Жентра avtomobili 2014-yilda ishlab chiqarilgan, hali uncha ko'p yurmagan, hali yangi, surishtirishda sotiladi, pul kerak bo'lgani uchun albatta. Ushbu Жентра avtomobili hali sotilmagan bo'lsa, pastda opsiyada telefon raqamlari bo'ladi, egalarini. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Жентра avtomobili agar sizlarga yoqsa, agar bemalol sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Agar sotilgan bo'lsa, pastda opsiyada mana necha pulga sotilgan bo'lsa, narxini ham yozib qoldiraman. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Xo'p, ko'pchilik Жентра avtomobilini so'rashadi mendan. Aka, Жентраларни yangilardan qo'ying, iloji boricha ili yangilardan yoki ham yurganlardan qo'ying deb olish niyat bor deb ko'pchilik aytishadi, menga so'rashadi. Sizlarga hozir ko'rsatib beradigan Жентра avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 2014 oppoq rangda, lekin hali 2000 km ham yurgani yo'q. 1900 mi shuncha yurgan. Hali turgan mashinda 2014-yilda olingan bo'lsa-ga turgan mashin, yap yangi, hech qayerda pitnos kraskasi yo'q. Avtomobil ikkinchi pozitsiya bo'lgani uchun ishlarini ko'ryapsiz. Ranglari ham qulayliklari ham ikkinchi pozitsiyada albatta ko'proq bo'ladi birinchi pozitsiyaga qaraganda. Ichlari, rugrovkalari mana ko'rib turganimizdek, rullari ham 3 bosqichlar, ya'ni pastdan orqaga, oldinga boshqariladi. Hozir men o'tirib ham ko'rsatishim mumkin sizlarga. O'tirib ko'rsatishim mumkin, ya'ni ikkinchi pozitsiyalarda bunday oldinga, orqaga o'rnib boshqariladi. Xo'p, probegini ko'rsataman. Probegini bo'y aytganimdek 2000 ga yaqin probegda. Hozir mana ko'rsatib berishim mumkin. 1999 mana. Mana shu probegi. Mana bu. Nisa. Ya mana shuni. Bo'ldi. Hali yangi mashin. Benzin ha, gaz qo'yilmagan bu mi? Gaz qo'yilmagan, benzin. Gaz qo'yilmagan. Ikkinchi pozitsiya zavodskoy rullarda. Hozir oldini ochib ko'ramiz. Ichini, kapot ichlarini, orqa bagajlarini ko'rishimiz mumkin. Hali chiqollari ham yaxshi turibdi, yangidek turibdi. Surishni pul kerak bo'lgan uchun sotilyapti. Avtomobil yaxshi avtomobil minaman deb niyat qilib yurganlar bo'lsa, bemalol quyida yozilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Xo'p, avtomobilni ichini ochamiz. Mana Жентраларда 1.5 объем двигател. Hech nima qo'yilmagan, o'rnatilmagan. U zavodskoy turibdi, hammasi benzinda avtomobil. Hammasi sovunlari, hammasi bu ikkinchi pozitsiya. Xo'p, avtomobilning tashqi ko'rinishini bo'ya yana bir ahamiyat berib o'tamiz. Tashqi ko'rinishlarida ko'p yurmaganligi mana yerlardan ham bilinadi. Bemalol qarashlaringiz mumkin. Endi oladigan odam baribir tekshirib olsa bo'ladi. Zavodskoy ikkinchi pozitsiya diska turibdi. O'zini zavodskoy balonlari bilan mana shu yurgani, o'zini yurgani mana shu balonlarda yurilgan mashina. Xo'p, avtomobilning orqasiga keladigan bo'lsak, orqa qismlarini mana bemalol ochib ko'rishimiz mumkin. Faqat mana bu narsa tashlab qo'yilgan. Qolgani zavodskoy turibdi mana. Xo'p, yap yangi. Hali bozorga ham chiqish chiqarishmagan, bozorni ichiga kirmagan mashina tashqariga turibdi. Egalari tomonlardan o'zlaridan mana kontinental bo'y aytganimdek, ko'rsatganimdek, yangi mana bu yerlarda ham ko'p yurgan bo'lsa, uji bilinadi. Mana bu yerda uji sarapinasi bo'ladi. Bunda hali zavodskoy turibdi hamma narsasi. Narxi pastda yozilgan, 11.5 ming so'rilyapti. Yana kelishladi. Naqd pulga faqat. Pul kerakligi uchun sotilyapti, to'g'rimi? Pul kerakligi uchun sotilyapti mashin. Hali yangilik turibdi. Yangi mashin olaman deb niyat qilib yurganlar bo'lsa, bemalol shu Жентраны olishinglar mumkin. Telefon raqamlari bo'y aytgandek, pastda yana kelishiladigan narxlarda kelishib olsanglar bo'ladi.